Bu turkmanistonlik mana Murodbek ukamiz bizga Maxtumquli hazratlarini she'rlarini o'qib bersinlar. Eslab yuramiz inshaalloh. O'qing. Zaman ahyr bolanda. Gökden ýere paý dökülmez, zaman ahyr bolanda. Birinçä tohum ekilmez, zaman ahyr bolanda. Alymlardan gider yzzat, şalardan gider adalat. Zulmy atlar sagat-sagat, zaman ahyr bolanda. Toý-toý tohum geçer uçar, alymlardan ylym gaçar. Jahandan bereket uçar, zaman ahyr bolanda. Adam ogly tire-tire, bir-birinden bolar hyra. Mürit hyzmat etmez pire, zaman ahyr bolanda. Sözüň başa bela bolar, dünýäň daşy gala bolar. Il agzy ala bolar, zaman ahyr bolanda. Ogul ata ýolun gözlär, gyz eneden owwal sözlär. Oba çaşar hatar bolar, zaman ahyr bolanda. Patyşadan gider adalat, derwüşden kanagat gider, zenandan hyýalat gider, zaman ahyr bolanda. Ata oguldan daş bolar, dogan dogana kaş bolar. Şugul bejer baş bolar, zaman ahyr bolanda. Magtymguly bol kemine, şükür et öten deňine. Hakda ýalkyş kemine, zaman ahyr bolanda. Ofarin, rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin. Ofarin. Turkmanistondan bu do'stimiz Ashxoboddan ota-onasiga rahmat. Juda chiroyli bolalarni tarbiyalabdi turkmanistonlik mana ixlosmand bizga. Alloh rozi bo'lsin. Yaqinda avgustda to'yi bo'ladi inshaalloh. Muborak bo'lsin, baxtli bo'lsin ilohim. Allohning o'ziga omonat. Sog' bo'ling inshaalloh.